Ruchkani bekitacak ha? Ko'chaga chiqib yurasan mani. Ko'rishganingni nasib qilmayman. Nima partamdan o'tib ketyapsan? Sen benim partamdan o'tib ketyapsan. O'zing o'tib ketma. Mamutdan chiziq edi. Rostdan kuchimni ko'rmabsan deysan. Bo'ldi. Bo'ldi. Ustozman. Ustozman ama urdi. Voy dod! O'tir hammang. O'tir. Aziz bolajonlarim, urushish nima ekan? Urushish yaxshi emas. Bir-biringlarni hurmat qilinglar. Axir sinfdoshsizlar, 11 yil birga o'qiysizlar. Hozirgi dars jarayonimizdan ota-onalarimizga lavhalar tashlaymiz. Xo'sh bolajonlarim, qo'y nima beradi? Jun beradi. Yaxshi. Tovuq bizga nima beradi? Tuxum beradi. Молодец. Endi katta sigir bizga nima beradi? Uyga vazifa beradi. Shuncha qilgani.